Assalamu alaykum. Aziz opalar, ağalar, singillar. Xabarlar isbot bizda 6 avgust kuni final. Biletlarimiz 290 ta qolgan. Sotiladimi, sotilmaydimi 6 avgust kuni xudo xolasa finalni o'tiramiz. 290 ta bilet qolgan. Sotiladimi, sotilmaydimi 6 avgust kuni Moskva vaqti bilan 17:00 da finalimizni o'tkazamiz. Olaman deganlar, uspet klassdan kim bizni podeshki qilib turgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlab turgan hammangizga mingdan ming rahmat. Men ham sizlarni ikkasida podeshki qo'llab-quvvatlayman. Hammaga omad. Ilohim, kim niyat etgan bo'lsa, ilohim, niyatlaringizga yetkaysiz. Hammangizni final kuni 6 avgust kuni, ya'ni soat 17:00 da final kuni uyda eshiklarim siz uchun ochiq, tantanali ravishda kutib qolamiz. O'yinimiz ochiq oydin bo'lib o'tadi. İnşallah ko'rasizlar. 6 avgust kuni kim kelib bilaman desa, inshaalloh kelinglar. Hammamiz birgalikda o'yinni chiroyli qilib o'tiramiz. Kim niyat qilib, yana bir marta kim niyat qilib, ko'ngildan, chin yurakdan niyat qilganlar, hammangizga omad. Hammangizni kutib qolamiz. Biletlar sotilsin, sotilmasin. O'sha kuni bizda final bo'ladi. Biletlar sotilsin, sotilmasin. Og'alar, opalar, 6 avgust kuni Moskva vaqti bilan 17:00 da, O'zbekiston vaqti bilan 19:00 da bizani finalimiz bo'lib o'tadi. Kim gelip biladigan bo'lsa, gelinglar, hammangizni kutamiz. Hammaga yana bir marta omad. Aytingcha bir narsa yodimdan chiqib ketdi. Telegram kanalımız hem opisaniyada hem komentariyada bo'ladi. Girip abone bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa prizlarni hammasini shu Telegram kanala, biletlar ro'yxatini shu Telegram kanala. Tashim, mendan xafa bo'lmanglar.